Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugungi videoda biz sizlar bilan dropshipping haqida yana chuqurroq gaplashamiz, chunki o'tgan gal shu haqida biroz gapirib o'tganimda odamlar so'rashdi boshlashdi. Bu haqida bir ko'proq ma'lumot bering. Nima bu o'zi, qanaqa yaratish mumkin bunaqa sistemani deb. Demak, bugungi videoda aynan shu dropshipping haqida men to'liqroq ma'lumot bermoqchiman. Birinchidan, dropshipping nima degani? Dropshipping shunaqa narsaki, hali aytganimdek, bu bir mexanizm, biznes mexanizmi. Bu yerda klient, misol uchun, sizga aloqaga chiqadi va siz o'sha tovarni egasi yoki ishlab chiqaruvchisi bilan bir orizda kontrakt tufayli siz ularga aloqaga chiqasiz va o'sha tovarni egasi yoki ishlab chiqaruvchi zavod to'g'ridan-to'g'ri klientingizga tovarni jo'natib beradi. Buni ustunlik tomoni mana ko'rib turganingizdek, siz tovarni o'sha ko'p miqdorda sotib olishingiz kerak emas bo'ladi. Endi qanaqa tovarlar? Bu yoqda o'sha mahsulotlar har xil. Xohlagan mahsulotingizni olishingiz mumkin. Kerak bo'lsa o'sha oziq-ovqat mahsulotlari bilan ham dropshipping qilish mumkin. Bu juda ham bir qulay sistema, o'sha asosan yangi biznes boshlayman degan odamlar uchun, chunki yangi biznes boshlayotganda asosan shu katta miqdorda tovar sotib olish, katta miqdorda o'sha inglizchasiga stock deymiz-ku, stock sotib olish, ya'ni o'sha nima deydi, mahsulotlaringizni har xil razmerlarini, har xil turlarini sotib olish bu qimmatga tushib ketadi. Hamma ham buni eplolmaydi. Shuning uchun ham kichik biznesda mana shu dropshipping degan sistema bor. Ya'ni siz nima qilasiz? Dropshipping o'zi ikkiga bo'linadi. Mana shundan boshlasak tushuntirishdi. Birinchidan mahalliy dropshipping qilish mumkin yoki xalqaro qilish mumkin. Mahalliydan boshlaydigan bo'lsak, masalan, tasavvur qiling, siz masalan shu Toshkent viloyatidasiz, Toshkent shahridasiz, umuman biznesingiz o'sha yerda. Mana shu Toshkent bo'ylab dropshipping qilish uchun birinchi o'rinda siz o'sha albatta o'zingizga kerakli produktni tanlab olishingiz kerak. Nima produkt bilan biznes qilmoqchisiz? Tasavvur qilamiz, masalan, qo'l telefonlari bilan anaqa shug'ullanmoqchisiz. Demak, buning uchun nima qilishingiz kerak? Buning uchun ikkita yo'lingiz bor. Birinchidan o'sha traditsion biznes o'sha konsepsiyasiga asosan siz borib bir 10.000, 20.000 dollarga, 50.000 dollarga siz telefon sotib olib kelishingiz kerak bir joydan. Toshkentda o'sha nima deydi, Optim sotadiganlardan yoki chet eldan olib kelib o'sha tovarlaringizni bir skladga qo'yib qo'yishingiz kerak. Bu birinchi tradition yo'li. Ikkinchi yo'li qanaqa bo'ladi? Ikkinchi yo'li Toshkentning ichiga import qilib turgan o'zi sotuvchilar bor. U katta sotuvchilar, katta miqdorda ishlaydigan biznesmenlar bor. Siz ularni oldiga borasizda, masalan, agentlik, ya'ni dropshipper degan bir kelishuv tuziladi u yerda. Soglashenie, masalan, buni formalni qilish kerak albatta. Har bir biznes tranzaksiya, har bir biznes harakatlar bizning maslahatimiz shu qonuniy qilish kerak, ya'ni demak, siz o'sha avtovikni topasiz yoki o'sha oddiy magazinchini bo'lsa ham topasiz, o'zingizga to'g'ri keladigan bir narxlarni beruvchi o'sha va telefonlari bor bir anaqani topishingiz kerak biznesda. Birinchidan o'sha sifat yaxshi, ikkinchidan sizga narxlar to'g'ri keladi va siz shular bilan ishlamoqchisiz va orangizda kontrakt imzolaysiz. Bu kontrakt nima bo'ladi? Kontrakt shundaki, siz misol uchun klient topasiz va o'sha klient pulini o'ziga avtomatik ravishda siz o'sha telefonni hozir ushlab turgan o'sha biznesga murojaat qilasiz, o'sha pulni olib avtomatik ularga berasiz va bu orada o'zingizni foydangizni ushlab qolib aloqa o'sha telefonni anaqasi nima deydi, telefon bilan biznes qilib yurgan u kompaniya to'g'ridan to'g'ri klientga telefonni jo'natib yuboradi. Dropshipping endi O'zbekistonda mahalli aytganimda ja nima deydi, rivojlanib ketmagan bo'lsa ham endi shu narsa baribir rivojlanadi deb o'ylayman, chunki baribir bu nima davr talabi shunaqa. Chet elda mana ko'rib turganlaringizdek mana shunaqa asosan distansiyadan ishlashadi, distansiyadan. Ya'ni dropshipping sistemasida asosan shu dostavka bilan,
Ya'ni masalan, klient sizga chiqadi, klient sizga to'lab beradi, o'sha sistemangiz orqali dropshipping sistemangiz, bu veb-sayt bo'lishi mumkin, bu mobil приложение bo'lishi mumkin. Bular orqali sizdan zakaz qilib, sizga pulni tashlab beradi, siz avtomatik ravishda o'sha zavodga yoki telefon yetkazib beruvchiga, supplierga siz pulni o'tkazasiz va ular o'sha logistika firmalari orqali, ya'ni pochta orqali, masalan, o'sha Toshkent hududida pochta orqali telefonni klientingizga jo'natib beradi. Mana shu sistema shunaqa. Mana endi hali aytganimdek, bu ikki xil o'zi, mahalliy va global. Mahalliy endi shu aytganimdek, shu mahalliy savdogarlar bilan ishlaysiz, mahalliy zavodlar bilan, mahalliy o'sha produktlarni yetkazib beruvchilar bilan ishlaysiz. A globalda global miqyosda xohlagan davlatga, xohlagan shaharga yetkazib beruvchi zavodlar bor yoki o'sha poставщиклар bor. Har xil tovarlar bo'yicha bu. Demak, mana ko'rib turganlaringizdek, variant o'zingizga, masalan, o'zingizni qaysi urvinda ishlashingizga bog'liq. Endi bu dropshipping haqida tushunchaga ega bo'ldik. Ikkinchi masala, buni qanaqa qilib yaratish mumkin? Hali aytganimdek, dropshippingni yaratish endi avvalo nima deydi, o'sha kichkina bo'lsa ham resurslaringizga bog'liq birinchidan, chunki buni shunchaki og'zaki sistema qilib yuritib bo'lmaydi. Buning uchun asosan veb-saytingiz yoki mobil приложениеңiz yoki ikkalasi ham bo'lishi kerak. Demak, aytganimdek, bu yerda resurslaringizga bog'liq. Masalan, hech bo'lmaganda $1,000 ajratishingiz kerak shu sistemani yaratish uchun. Hech bo'lmaganda 2000 ko'p aslida. $100 bilan ham bu sistemani yaratsa bo'ladi. $100 bilan ham veb-sayt yaratsa bo'ladi. $100 bilan приложение ham yaratsa bo'ladi. O'shaning uchun o'zingizni anaqangizga, byudjetingizga qarab o'rtacha $1,500-$2,000 atrofida ajratilsa, juda ham bir yaxshi sistema yaratsa bo'ladi. U sistemada, demak, veb-sayt bo'ladi va приложение bo'ladi. Endi tasavvur qiling, sizda mana shu ikkalasi ham bor deymiz. Keyingi qadam nima bo'ladi? Keyingi qadam bu to'lov sistemasi. Siz klientingizdan buni hal qilib qo'yishingiz kerak-da, hali biznesni boshlashdan oldin. Klientingizdan qanaqa qilib pulni qabul qilasiz? Ko'plar masalan klikdan qilishi mumkin O'zbekiston sharoitida yoki boshqa bir o'sha to'lov sistemalaridan amalga oshirishi mumkin. Xalqaro urvinda esa xuddi o'sha klikni alternativalari bor. Masalan, Stripe degani bor yoki PayPal degani bor. Masalan, har xil sistemalar bor. Endi eng asosiy qo'llaniladiganlari bu PayPal bilan Stripe. Demak, yana o'sha siz xalqaro urvinda shug'ullanayotgan bo'lsangiz, MasterCard, Visa kartingizni ulab qo'yishingiz mumkin. O'sha anaqangizga, sistemangizga, ya'ni veb-saytingizga, приложениеңizga yoki PayPal yoki Stripe'larni ulab qo'yishingiz mumkin. Endi MasterCard, Visa kartlarini siz O'zbekistondan ochtirsangiz bo'ladi banklarda, lekin PayPal yoki Stripe'larni bular O'zbekiston bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlamaganligi uchun O'zbekiston banklari bilan bularni yagona yo'li o'sha chet elda firma registratsiya qilish orqali Stripe yoki PayPal anaqasini ochsa bo'ladi. O'sha nima deydi, o'zingiz accountingizda. Buning uchun endi hali alohida keyinroq gapiraman. Demak, mana to'lov sistemasini, demak, hal qildingiz. O'zingizda o'sha urvindan kelib chiqib, mahalliy yoki xalqaro. Va o'sha to'lov sistemasini o'zingiz sistemangizga ulab qo'ydingiz. Keyingi qiladigan yo'l ishingiz albatta o'sha nima deydi, produktlarni rasmlarini sistemangizga, veb-saytingizga, приложениеңizga qo'yish. Bitta produkt, bizning maslahatimiz bitta produkt bo'yicha ketgan yaxshi dropshippingda, chunki har xil produktlarni qo'yib o'zingizga ish orttirishingiz bu tabiiy, chunki ko'p produktlar bilan shug'ullanish vaqtingizni olib qo'yadi va yetarlicha vaqt saflolmay qolasiz bitta produktga. Shuning uchun masalan tasavvur qilamiz, mana kameralar bilan siz shug'ullanmoqchisiz. Misol uchun mana bu sport kamerasi GoPro, action kamera deymiz. Shu action kamera bilan shug'ullanadigan poставщик topishingiz kerak. Mahalliy urvinda bo'lsa O'zbekistonda. Va ularni do'koniga borasiz, rasmlarni tushirasiz, hamma informatsiyalarni olasiz narxlar haqida. Misol uchun bu kamera $500 bo'ladigan bo'lsa, siz $520 yo $510. Misol uchun endi o'zingizga havola qanaqa qilib narx belgilash. Shu rasmlarni veb-saytingizga qo'yasiz va o'sha приложениеңizga bo'lsa unga qo'yasiz va
bu veb saytingizni endi marketing qilishingiz kerak. Marketing qilib, hamma yoqda o'zi nima deydi, o'sha xohlasangiz o'zingiz organik marketing qilishingiz mumkin, tabiiy, yoki xohlasangiz pul berib har xil platformalarda marketing qilishingiz mumkin va hokazo va hokazo. Ko'rib turganingizdek, bu yoqqa keyingi bosqichlari ham biroz bo'lsa ham shu resurslarni talab qiladi, ya'ni pul, mablag' talab qiladi. Agar mablag'ingiz chegaralangan bo'lsa, albatta buni bepul amalga oshirish mumkin. Hamma narsani amalga oshirish mumkin bepul. Lekin biroz ko'proq vaqt oladi. Marketingni o'rganishingiz kerak, SEO'ni o'rganishingiz kerak, SEO degan search engine optimization va hokazo va hokazo. Bu ko'proq bilim talab qiladi, agar siz organik rivojlanaman desangiz. Demak, rasmlarni qo'ydingiz, tasavvur qiling. Va tasavvur qilamiz, bir 500 ming dollar, 500 yoki 1000 dollar masalan marketingizga byudjetingiz bor. Shu byudjetni sarflab reklama qilasiz, sizga klientlar, sizda o'sha account anaqingizga, sistemangizga klientlar kelishni boshlaydi. Sizdan уже mana shu kamerani zakaz qilib olishni boshlashadi, masalan, priloženiyangiz orqali yoki veb-saytingiz orqali. Sizga masalan zakazlar kelgandan keyin albatta bu internet do'kon. Shuning uchun ular oldindan to'lab beradi. Klik orqali yoki shu qanaqa sistema qo'ygan bo'lsangiz, Visa karta, Mastercard orqali, agar xalqaro uruvinda bo'layotgan bo'lsa, PayPal orqali, Stripe orqali pul shotingizga tushdi deylik. Siz shotingizga tushgandan keyin endi mana shu muddatda masalan biroz vaqtgacha agar mablag'ingiz chegaralangan bo'lsa, bu sistemani manual qilishingiz kerak bo'ladi. Manual degani endi o'zingiz qo'lingiz bilan o'tirib shu masalan pulni qabul qilib pastafishga jo'natib olishingiz kerak bo'ladi. O'zingiz vaqtingizni sarflab yoki masalan kerakli o'sha ishchilarni olib, misol uchunda endi qanchadir muddatgacha. Keyin o'sha pastafishga pul yetib boradi va klient adreslarini ularga jo'natasiz va ular o'sha pochta orqali klientingizga dostavka qilib beradi. Mana siz bitta masalan anaqani amalga oshirdingiz savdoni. Bunaqa savdolar doimo davom etaveradi, etaveradi va qaysidir uruvinga chiqqandan keyin drop shipping sistemasini avtomatlashtirish imkoniyati bor. Uni endi albatta o'sha texniklar bilan gaplashib, IT professionallar bilan gaplashib, mobile priloženiyani ham, veb-saytni ham avtomatlashtirib qo'yish mumkin. Siz umuman odam aralashmaydigan yoki odam aralashib minimum darajada bo'lishi anaqasi bor imkoniyati. Demak, klient sizga to'laydi, avtomatik ravishda pul, o'sha produktni puli pastafishga nima deydi, o'tib ketadi ularni klienti detallari bilan va avtomatik ravishda ular pastafishlar o'sha jo'natib yuboradi klientingizga. Albatta, buni avtomatlashtirish mablag' talab qiladi, shuning uchun biznesingizni biroz rivojlantirishingiz kerak bo'ladi. Keyingi qismiga o'tadigan bo'lsak, videomizda demak resurslar haqida gapiraman. Resurslar ham o'sha xalqaro va mahalliy resurslarga bo'linadi, tabiiyki. Endi masalan, xalqaro resurslarni hamma biladi, men bu yerda hozir rasm qo'yaman, ko'rasizlar. Birinchidan eng mashhuri bu AliExpress, bugungi kunda butun dunyoga tovarlar jo'natadi. Ikkinchidan Alibaba, Alibaba'ni ham inglizcha va xitoycha variantlari bor. Xohlagan dunyoni xohlagan joyiga bular yetkazib beradi. Banggood.com degani bor, ya'ni .com, Gearbest bor, Shane bor, DHgate bor, Made in China va Global Sources. Men birinchi eng mashhurlarini sanab o'tdim, lekin mana ro'yxatda ko'rganlaringizdek juda ham ko'p bular. Albatta, o'zingizga havola qaysi bilan ishlash, lekin bu platformalarni bitta narsa aytib qo'yish kerak. Bu platformalar o'zi tovarlarni o'zi pasta anaqa qilmaydi, yetkazib bermaydi. Bu platformalar shunchaki bozor bular. Bu yerda ko'rib turgan tovarlaringiz o'sha nima deydi, zavodga tegishli bo'lishi mumkin yoki bir ikkinchi, uchinchi qo'ldan sotayotgan bir boshqa bir do'konga tegishli bo'lishi mumkin. Aytmoqchimanki, bu platformalarda siz ham do'kon ochishingiz mumkin, xohlagan odam. Bular hammasi ham zavod emas va eng avvalo bu platformalar shunchaki bozor. Bular masalan tovarni bular yetkazib bermaydi. O'sha ko'rib turgan tovaringizni ichiga kirib, o'sha magazinni egasi bilan gaplashishingiz kerak. Bu platformalar o'sha inglizchasiga multi vendor platformalar deyiladi. Ya'ni bu platformalarda xohlagan odam do'kon ochishi mumkin. Shu narsaga juda e'tibor qilinglar. Ko'plar masalan ko'ramizda internetda AliExpress unaqa ekan, AliExpress. AliExpress hech narsa emas. AliExpress shunchaki bu vosita. Vositachi. U o'sha tasavvur qiling, mana masalan ipodromda bu AliExpress. Ipodromning ichida
o'sha yo absaxiy bozorning ichida savdogarlar juda ham ko'p. Demak, o'sha savdogarlarni aybi bo'ladi u agar birontasi yetkazib bermasa yoki tovaringizda sifati yaxshi bo'lmasa. Demak, mana shunaqa holat. Mahalliy Xitoy misolida aytaman, mahalliy anaqalardan bittasi, dropshipperlardan bittasi misol uchun bu Taobao.com. Taobao.com Xitoy bo'yicha faqat amalga oshadi. Yana shuni shunga o'xshagan platforma bor Xitoyda, Tmall.com bor. Tmall.com ikki xili bor. Globali bor va mahallisi bor. Yoki Xitoyda masalan zavodlar eng asosiysi mana shu. Masalan Xitoyda shunaqa bir resurslar bor, zavodlar. Zavodlarning ko'pchiligining do'koni yo'q. Ular bunaqa mayda-chuyda savdolar bilan shug'ullanmaydi. Ular asosan shu bilasizlar, zavodlar krupniy savdolar bilan, ya'ni B2B, business to business. Ular optim jo'natadi hamma vaqt. Shuning uchun ham masalan zavodlar bilan gaplashishni imkoniyatini topsangiz bo'ladi. Uning uchun endi albatta masalan bu yoqda bir qanaqadir firmangiz bo'lishi kerak yoki bu yoqda bir agentlar orqali zavodlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Lekin zavodlarda aytganimdek, ularda asosiy talab siz bitta, ikkita olganingiz ularga to'g'ri kelmaydi. Ularga kamida masalan 10 ming yoki 20 ming dona masalan o'sha tovardan olishingiz kerak bo'ladi. Va keyingisi Yiwu bozori bor, Guangzhou bozori bor va Shenzhen bozorlari bor, Optim bozorlari. Bular ham resurs sifatida ishlatish mumkin. Bular ham albatta, ba'zilar bittalab sotadi, ba'zilar umuman bittalab sotmaydi. Demak, bu o'zingizga havola. Qanaqa qilib resurslarni tanlash. Amerika misolida, misol uchun eng mashhuri Amazon. Nafaqat Amerika, g'arb davlatlarida amazon.com yoki amazon.ca yoki boshqa har xil davlatlarda, Yevropa davlatlarida ham bor Amazon. Amazon'dan ham o'sha odamlar dropshipping qiladi. Yoki masalan shunaqa odamlar ham bor. Bu albatta bu juda ham nima deydi? Bir imkoniyat desa ham bo'ladi. Bu uje o'sha dropshippingning keyingi bir urvini, ya'ni siz O'zbekistondan turib Amerikada yoki Kanadada yoki Yevropani xohlagan davlatda yoki Xitoyda misol uchun firma ochib turib siz bu yerda bu yerdagi klientlarga narsa sotishingiz mumkin. Misol uchun Amerikada shu firma registratsiya qilib Amerikadagi klientlarga xizmat ko'rsatishingiz mumkin. Amerikani o'zida bizda ro'yxatlari bor. Amerikani o'zida dropshipping qiladigan yetkazib beruvchilar, ya'ni pastavshiklar juda ham ko'p. Ular bilan gaplashib, ularni o'sha o'zingizni sistemangizga ulab qo'yasiz va albatta Amerikada firma ochganingizdan keyin Stripe bilan PayPal o'sha to'lov sistemalarini ichida accountingiz ochish muammo bo'lmaydi. Demak, o'zingizni sistemangizga o'sha ulab qo'yiladi PayPal yoki Stripe'larni yoki Amerikada bank ochish mumkin distansiyadan turib. Demak, Amerikani o'zida O'zbekistondan turib yo Rossiyadan turib yo boshqa davlatdan turib Amerikani o'zida xizmat qilish imkoniyati bor. Biza buni masalan yaratib berishimiz mumkin sizlarga agar shu qiziq bo'lsa. Nafaqat Amerikada, buni Kanadada qilsa ham bo'ladi, buni boshqa joylarda ham qilsa bo'ladi. Juda ham ko'p unaqa sistemalar demoqchiman. Demak, mana shu o'rtalar va keyingi biz sizga yordam berishimiz mumkin bo'lgan narsalardan bittasi shu albatta hali aytganimda firma ochish, dropshippingni avvalo masalan yakka tadbirkor sifatida amalga oshirsangiz ham bo'ladi, lekin dropshippingni o'sha bir jiddiy olib katta miqdorda qilaman desangiz yoki boshqa davlatlarda qilaman desangiz, biz masalan o'zimizni xizmatlarimiz bor. Har xil dunyoning har xil davlatlarida firma ochish va bizani umuman servislarimiz paket sifatida keladi. U yerda siz sizga masalan podключ deganda sizga shunaqa hamma narsa qilib beriladi, kerakli litsenziyalar olib beriladi va faqat siz firmani yuritishingiz qoladi xolos. Demak, dunyoni deyarli istalgan davlatida firma registratsiya qilish, bank hisob raqamlari ochish va dropshipping sistemalarini od ido qurib berish bizani o'sha xizmatlarimizga kiradi. Ya'ni biz masalan sizga kerakli o'sha minimum veb-saytingizni qurib berishimiz mumkin, minimumdan anaqagacha, endi eng rivojlangan sistemagacha yoki mobil prilojeniyalarni yaratib berishimiz mumkin o'sha do'konlaringiz uchun. O'sha hali aytganimdek, korporativ bank hisob raqamlarini ochib berishimiz mumkin va korporativ bank hisob raqami chet elda eng asosiy corporate bank account endi bu.
bu muhim rol o'ynaydi, chunki shu orqali siz Stripe yoki PayPal da account ochishingiz mumkin. Bu eng qulayi, to'g'risi, chunki PayPal yoki Stripe to'g'ridan to'g'ri O'zbekiston banklari bilan yoki O'zbekiston davlati bilan ishlamaydi ular. Demak, mana shu bizani yordamimiz bundan tashqari albatta shu huquqiy tomondan yordam beramiz. Bizda albatta hali ko'p aytganimda bizda shu advokatlar bor, kerakli o'sha kontraktlar bo'yicha yordamimiz tegishi mumkin, xalqaro muzokaralar olib borishda yordamimiz tegishi mumkin va hokazo va hokazo. Endi bizaga o'sha har bir klient o'zini holatidan kelib chiqib murojaat qiladi va o'shanga qarab biz o'sha o'zimizni servislarimizni taklif qilishimiz mumkin. O'ylaymanki, bu video kimlargadir foydasi bor. Agar sizda shu dropshipping sistemasini yaratish bo'yicha savollaringiz bo'lsa, qiziqishingiz bo'lsa, bizga hech ikkilanmasdan o'sha murojaat qilishingiz mumkin. Qo'limizdan kelguncha yordam berishga harakat qilamiz. Koronavirus davrida ehtiyot bo'linglar deb qolamiz. Buni aytmasak ham bo'lmaydi, chunki juda ham hammani sog'lig'i hamma narsadan ustun hozirgi kunda. Demak, uyda o'tiring, yana bir bor biznesingizni rivojlantiring. Nima deydi, depressiyaga tushib qolmanglar. Bu kunlar ham o'tib ketadi, lekin shu muammolarga berilib qolish bilan cheklanmasdan odam shu vaziyatdan qanaqa qilib bir unumli foydalanish kerakligi haqida o'ylash kerak deb o'ylayman. Masalan, o'tirib biznesingizni rivojlantirishingiz mumkin, o'tirib har xil ustingizda ishlashingiz mumkin, ya'ni o'zingizni o'sha skilllaringizda, anaqalaringizda, hunarlaringizda nima deydi, takomillashtirishingiz mumkin, til o'rganish mumkin, iqtisodiyotni o'rganish mumkin, biznesni o'rganish mumkin yoki bir umuman yangi bir hunar o'rganish mumkin, veb-sayt yaratishda kodingni o'rganish mumkin va hokazo va hokazo. O'shaning uchun to'xtab qolmanglar, do'stlar, to'xtab qolmanglar. Bizaga murojaat qilinglar, qo'limizdan kelsa qanaqangi bir yordamimiz bo'lsa, biz nima deydi, sizlarga yordam berishga, birga ishlashga tayyormiz. Demak, yana bir bor, mening ismim Jasur, Shanghai Silk Road International Trading firmasining direktoriman. Sizlar bilan ko'rishganimdan juda ham xursandman bugun va keyingi videolarda yana diydor ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.